Assalomu alaykum. Navbatdagi o'quvimizni Sumbuxon G'ostonovga yetib keldik. Rossiyskiy laminatdan galogenli variant bo'ldi. Xolodilnikning ustlari tomchiga ochiladigan bo'ldi. Zazonlar ham xudo xolasa nol keldi. Gaz ballonlari Ponyoshanovga yetildi. Moykaning hammasiga tortma tushib berganmiz. Tortmalar ham bo'chik. Moykaning kastlari ham akkuratni suv filtrlari ham siyat buning ichida. Moykasi full moykadan qo'yildi. Hamma funksiyasini ishlatib berdi. Stakancha to'g'rilari, shaysharalar va ishlaydi xolos. Oynaning usti ham galogen bo'lib o'tib ketdi. Ishlari 2 etaj, qullaplari zo'ri, 100% korobka, fasad, pul ham bo'ldi. Dimoxodlari, gazlari hamma o'rnatilib ishlatib berildi. Xudo xolasa ishlatishga tayyor. Gazlar ham bo'ldi. Gazdan ishlar akkuratni berga duxovka qo'yib qo'ysadan bo'ladi. Sazonlar ham nol kelgan. Blintuslarni germetiklab uстановka qildik. Keyin kafelar rossiyskiy displeydan bo'ldi. Hamma komplekt bo'ldi.